Tanlang, ko'p gapirmanglar. Ha, ya, qanisiz? Tanlardan gapirmanglar. Man Toshkent Xoltonga keldim. Oldimda deysizmi? Bitta tepakali odam turibdi. Kalaka. O, kalaka qilma mani. Men senga yosh bolamman, kalaka qilasan. Nimaga kalaka qilyapsan mani? 10 xil kal, bekinmagan kal. Kechirasiz. Alisher Uzoqov deb o'ylayman sizni. Man Zidanman. Zayniddin Zidanman. Onang nimagirlar. Osh atrofi soch. Hozir. Assalomu alaykum. Keling. Beuzr, sizda yo'q ekan. Nima yo'q ekan? Soch olaman pulga. Kal ekansiz-ku. Ay, qara, manda ham o'sadi. O'sadi, lekin soch o'smaydi. Men ayollarni yomon ko'raman. Nimaga? Chunki ularning sochi bo'ladi. Menda esa yo'q. Men ham shampunda boshimni yuvgim keladi. Siz xavotir olmang, sizga soch ekib beramiz. Bir haftada o'sib chiqadi va umrbod turishiga kafolat beramiz.